Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitobini audio tarjima sharhlarini davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda tumor taqish mavzusini aytib o'tdik. Shu borada so'zlagandik. Bugungi mavzuimiz ilohiy davolar. Ruhiy holatni davolash bo'yicha vositalar. Abu Hurayra radiyallahu anhu aytadilar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem meni uxlamoqchi bo'lganligimni ko'rdilar. Va men oshqozon og'rig'i bilan azoblanib turgan edim. U zot so'radilar. Oshqozoning senga azor beryaptimi? Men javob berdim, ha, Rasulullah, Allohning rasuli. Shunda u zot aytdilarki, tur, ibodat qilgin. Zero dar haqiqat ibodatda shifo bordir. Ibn Mojadan kelgan ushbu hadis. Ya'ni ibodat ila inson shifo topishi mumkinligi haqida aytilmoqda. Jismoniy darddir oshqozon og'rig'i. Lekin mana zamonaviy tibbiyot aytadiki, sabablardan biri insondagi ruhiy stresslar, turli asabiyliklar. Asabiylik tufayli oshqozon shirasi oshadi, o'sha joyda qon aylanishi yomonlashadi, qon tomirlar torayish hisobida yazva hosil bo'lishi mumkin, ya'ni oshqozon yarasi, 12 barmoq ichak yarasi va og'riqlar paydo bo'lishi mumkin. Demak, inson ibodat qilar ekan, Allohga suyanar ekan, barcha bo'lgan taqdirdagi narsalar Allohdan, qadardan deb bilar ekan, unda asabiylik ham ketadi va og'riqlar ham ketadi inshaalloh. Mana shunday bir izoh sifatida aytdik. E'tibor bering ushbu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning so'zlariga, bu yerda fors tilidan senda oshqozon og'rig'i bormi degan so'z, ya'ni shu ma'no kelib chiqadi. Bu yerda shikam degan so'z, forscha so'z, xuddi o'shani arab tilidagi batn so'ziga va dard so'zi ham xuddi shuni anglatadi. Vajja degan so'z ham deyilgan. Yuqoridagi hadisga kelsak, juda bir aqlli so'zlar ki, bundan ko'p narsani bilishimiz mumkin. Shulardan ikkita narsani ta'kidlaymiz deydilar. Birinchisi shuki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam fors tilida ham gapirganlar. Ya'ni bu yerda aynan forscha so'z ekanligini keltirmoqdalar va ikkinchisi, demak, ibodat insonning yurakdagi og'rig'ini, oshqozondagi, ichakdagi og'riqlarini ham ketkizadi deyilmoqda. Mana Imom Suyuti rahimahulloh o'zlari bunga izoh bermoqdalar. Bu yerdan 3ta prinsipni, qoidani keltirib chiqarish mumkin. Birinchisi shundayki, Allohning buyrug'i bir ilohiy buyruqki, Allohga sajda qilish, egilish. Mana shu bir buyurdagi buyruq. Ikkinchisi bu yerda aynan psixologik aspekti, ruhiy tomondan, demak, azoblanayotgan og'riqdan azor chekayotgan kishi ibodat vaqtida o'sha azorini unutadi. Shunday qilib og'riq kamayadi. Oxir oqibat uning quvvati og'riqdan kuchli bo'ladi. Quvvat bu yerda aynan ibodatning quvvati va og'riqdan butunlay xalos qiladi. Uchinchidan bu shuni ko'rsatyaptiki, eng yaxshi tabib mana shu yerda barcha taktikalarni eng mukammal darajada yetkazishga qaratilgan xususiyatlarni eng yaxshi darajada yetkazishga qaratilgan bir tabibdir bu ibodat. Bir holatda u oziqaning quvvatini kuchaytiradi. Ikkinchi tomondan
insonni xushchaqchaq qiladi. Yoki g'am keltiradi yoki bir insonga umid baxshida etadi yoki va demak qo'rquv. Mana shu holatda inson xursand bo'lsa, umid qilsa yaxshi. Endi bu yerda g'am va qo'rquv so'zlari balki bu yerda oxiratdan bo'lgan holatdir. O'zining qilgan ishidan nadomatdir. Bu ham aslida inson uchun foydali bo'ladi. Ya'ni tavba tazarru qilish ma'nosida bo'lishi mumkin, vallohu alam. Ibodat bularning eng yaxshisidir. Demak, yuqorida aytilgan holatlardan demak, eng yaxshi holat bu ibodatdagi holat. Agar inson ibodatga, Allohga sajda qilishga kirishgan bo'lsa, unda u birozgina qo'rquv, tahlika, umid, o'ziga ishonmaslik va muhabbat his-tuyg'ularini his qiladi, sezadi. Agar uning e'tibori dunyo narsalariga ketsa, bu dunyosiga qarab ketsa, bu uning xususiyatlarini demak soddaroq qilib yurak va shu orqali uning kasalligini ketkizadi. Uzr, bu yerda bu dunyo emas, oxirat dunyosi nazarda tutilgan ekan. Ya'ni oxirat dunyosiga e'tiborini qaratsa, u mana shu xususiyatlarni soddalashtiradi. Yuragiga demak bir baxt hissini olib kiradi va shu orqali o'zining dardini haydab chiqaradi. Haydab chiqaruvchi bir vositaga aylanadi bu narsa. Davomda xabar keltiriladiki, bir qancha manbalarga ko'ra Ali radhiyallohu anhu ning farzandlaridan biri demak terisida mana shunday bir yara kasalligiga duchor bo'ladi. Hech kim u yarani kesib, ya'ni ko'z yaraga o'xshagan holatki, uni kesib yeringini chiqarishga botin olmaydi. Shunda uning oilasi unga ibodat qilishga ruxsat beradi va shunda ular o'sha joyini kesa olishadi. Zero o'sha vaqtda sababi shuki, o'sha vaqtda bola ibodat bilan mashg'ul bo'lgani uchun mana shu narsaga bo'ladigan kesish unga dard keltiradigan holatga e'tibor qaratmaydi. Ya'ni chalg'i oladi. Mana hozirda ham farzandlarimizni tish doktoriga olib boramiz yoki bir tibbiy muolajalar qilamiz. Hattoki farzandlarimizga ham shuni o'rgatsak, u zikr bilan bo'lib bo'layotgan tibbiy muolajadan qo'rqmaydi. Qo'rqmas ekan og'riqni ham kam his qiladi. Mana shu narsa juda muhim narsa, buni psixologik tayyorgarlik deyiladi. Inson o'zini bir muolajaga psixologik ruhiy tomondan tayyorlasa, u kamroq qo'rquvni his qiladi, og'riqni ham kamroq his qiladi va tanasi azor chekishi ham kam bo'ladi. Bu narsani biz izoh sifatida aytamiz, sahobalar bo'lganki, aynan namoz bilan ibodat bilan bir jarrohlik amaliyotlarini o'zlarida o'tkazishgan. Qachonki ularda o'sha vaqtda aytaylik narkoz berish imkoniyati bo'lmagan holat yo bo'lmasam u narkozni taqvo yuzasidan qabul qila olmasligini aytgandan so'ng u uchun eng yaxshi og'riq qoldiruvchi bu ibodat ekanligini aytib shu narsani amalga oshirishgan. Subhanalloh. Mashalloh. Mana bir Abu Ayyub dan kelgan bir so'zlarni keltiriladi. O'zlarining bolalariga xonadonida doim sokin bo'lishni, sekin past ovozda gapirishni tavsiya qilar ekanlar. Ammo o'zlari uyda bo'lgan vaqtida, ammo ibodat qilish vaqtida, namozga kirishganlarida ularga suhbatlashishga ruxsat berar ekanlar va aytar ekanlarki,
Men sizlarni ibodat vaqtida eshitmayman. Demak, u zot shunchalik ibodatga kirishar ekanlarki, atrofdagi insonlarning suhbatlarini ham eshitmas ekanlar. Butunlay ibodatga kirishib, shunday bir xushu bilan kirishib ketar ekanlarki, atrofdagi muhitni, atrofdagi holatga e'tiborsiz bo'lar ekan. Bu ham bir shunday bir trans holat desek bo'ladi, lekin eng organizm uchun dam olishi uchun, o'zini tiklab olishi uchun, quvvatini to'ldirib olish uchun eng ma'qul bo'lgan holat hisoblanadi. Ruhiy jihatdan, hattoki jismoniy jihatdan ham. Bir kuni ibodatlari vaqtida masjidning devori nurab tushibdi. Bu biroq ularni aslo chalg'itmabdi. Mashalloh. Ajib ko'rinadi, demak insonlar shu darajada ibodatga qattiq kirishgan. Agar biz ham mana shunday ibodatlarimizda xushu halovat topaydigan bo'lsak, bu bir katta yutuq. Hozirgi shunday bir chalg'ituvchi narsalar ko'p bo'lgan bir fitna zamonda. Vallohu alam. Ibodat qilish, bu yerda aynan namoz o'qish nazarda tutilgan, chitiniy molitva dedi, deyilgan. Bu bir tabiiy bir holatki, bu foyda ham keltiradi, ham aqlga, ham tanaga. Chunki u tik turgan holatni o'ziga oladi. Bukilgan, ya'ni egilgan holatni, yana tikka turgan holatni, tinchlangan, xotirjam holatni, Allohga butunlay taslim bo'lgan holatni, ibodatga shung'igan, Allohga quloq tutgan, o'zini bir halimligidan o'zini juda past ko'rgan holatda. Ya'ni qaysi ma'noda? O'zini birozgina gunohlari uchun tahqirlagan holatda desak to'g'ri bo'lar. Va bu ibodatga xos bo'lgan boshqa bir xususiyatlariki, insonni eng foydali holatga keltiradi. Aynan namoz tufayli barcha bo'g'imlar harakatda va bo'shashib turadi. Shu bilan birga ichki a'zolar, boshqa a'zolar ham, ayniqsa oshqozon va ichak, bularning harakati namoz tufayli albatta ijobiy bir xususiyatga ega bo'ladi. Ijobiy bir foyda oladi. Va qanchalik bir samarali bir aytarli darajada samara berish bu harakatlarda ikki xil holatlarda bizdagi chiqindilar, peshob va axlat chiqishida ularning oshqozondan, demak, ximusni o'tishi, oshqozon ichakdan o'tishi bu bir mana shu harakatlardan samarasi yaqqol bilinadi deyilgan. Demak, bu harakatlarimiz bizning siydik tanosil oshqozon ichak tizimimizga ham ijobiy ta'sir qilishi keltirilmoqda. Muvaffaq Abdullatif o'zlarining Kitabul Arba'in, demak, kitoblarida aytadilarki, qandaydir men bir kuni bir guruh sodda, demak, xushchaqchaq insonlarni ko'rdim deydilar. Shunga qaramasdan ular o'zlarining juda bir sog'lom tanasi bilan ajralib turardi. Men ularni bu holatlarini sababini aniqlash uchun biroz savolga tutdim. Shunda ular aytishdiki, ular ko'p ibodat qilishliklarini aytishdi. Ular darhaqiqat ko'p tez-tez ibodat qilib turishar ekan, ayniqsa tunda. Oxir-oqibat men aytdimki, qanchalik bir ajoyib ularning harakatlari. Aynan namozdagi ularning ibodatlaridagi harakatlari sovuqdan, shamollashdan azor chekayotganlar uchun ham juda bir ijobiy ta'sir qilar ekan bu harakatlar dedim deydilar. Mana ko'rib turibmizki, bu yerda yaqqol misollar ham keltirilganki, bu
namazını Allah Teala bejizge bizge buyurmagan. Albatta o'ziga ibodat qilish uchun bizlarni yaratgan ekan. Bu bir sinov, Allohning buyrug'i. Shu bilan birga tibbiy nuqtai nazardan qani foyda ekanligini ko'rib turibmiz. Jismimizga ham, ruhiyatimizga ham, bu dunyomiz, u dunyomizga ham demak foydali narsa ekan. Davomida muallif aytadilar, dar haqiqat bu harakatlar juda bir aniq bir foydalidir. Burun nafas yo'llarini ochishga, qachonki ular to'lib qolsa va foydaliki tanamizdan ikki xil demak chiqindini chiqarishini osonlashtirish uchun. Bular oshqozon ichakdan demak bu ekskrement deyilardi, o'sha axlatning chiqindilarining chiqib ketish kunigachaki qachonki ular oxirgacha tozalanib chiqishdi. Zero ba'zi holatlarda oshqozonda taom to'planib qoladi. Bir taom ustiga boshqa taom qo'shiladi. Oldin yegan taomni ustiga ikkinchisi qo'shiladi. Yana ham aytish mumkinki, namoz o'qishlik, ibodat qilishlik insonga bir quvonch baxshida aytadi. Bir nima deydi, ko'ngil to'lish. Uni amaliyotda bajarayotgan kishi qaysi bir darajada o'zidan qoniqadi. O'zidan inson turli xil bo'lmag'ur fikrlardan, xayollardan qutuladi. O'zidan mana shunday xayoliga kelgan turli xil nomaqbul fikrlardan qutuladi, ularni haydaydi. O'zidagi g'azabni bosa oladi. Demak, mana qarang, insonlar ba'zida aytadi, xayolimga turli xil narsalar keladi dedi. Biz shifokorlarga murojaat qilishadi, shu yerda izoh uchun aytaman, kimdir tez g'azablanaman dedi. Aslida aytamizki, mu'minga bu xislatlar xos emas. Aslida mu'min musulmon kishi ibodatda ekan, Allohga suyanar ekan, Allohdan so'rar ekan, u namozga qanchalik ko'p berilsa, o'zidan mana shu yomon demak fikr va turli xil xayollar ketadi. Bu narsa odatga kirgandan so'ng oxiri uni turli xil mana shu unga azor berayotgan xayollar uni tark etadi oxir oqibat. Va inson o'zidagi g'azabni ham yuta oladigan bo'ladi. Ba'zi insonlar g'azabchan bo'ladi, tez g'azabi kelaveradi. Aytamanki, demak hali namozning, ibodatning mohiyatiga, uning lazzatiga hali erishmabdi. Agar inson shuning lazzatiga erishsa, albatta unga foyda berish kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir ma'siyatni qilayotgan kishi namoz o'qisa, o'sha namoz unga qalqon bo'ladi deganlar. Mana shu hadis yodimga kelib turibdi hozir. Demak, haqiqiy o'qigan inson turli xil ma'siyat, gunoh ishlardan uni namoz to'sadi. Unga yo'l qo'ymaydi o'shani qilishga. Agar u o'sha narsada davom etsa, namozda davom etsa, u tark etish kerak o'sha ma'siyatini. Agar u ma'siyatini tark etmayotgan ekan, demak u namozini xushu bilan Allohni his qilgan holatda. Uni ko'rmayotgan bo'lsa, hech bo'lmasa u Alloh uni ko'rib turganini his qilgan holatda o'qimayotgan bo'ladi. Agar shunday o'qilsa, albatta uning yomon bir fikr mulohazalariyu uning bir g'azablarini ketkizish kerak, ma'siyatdan qutulish kerak. Albatta namoz foyda berish kerak. Bunga mening shubham yo'q. Muallif davomida aytadilarki, mana aytadilarki, ibodatni ado qilish, namozni bu yerda nazarda tutilgan. Allohu alam, umuman ibodat, duo qilish ham, zikr hammasi ibodat. Ibodat bu faqat namoz emas, butun hayotimizda Allohning bizga demak buyruqlariga amal qilib, qaytariqlardan qaytgan holatda yashash shu ibodatdir. Inson uyqusida ham, taomlanishda ham, barcha ishlarida ibodatda bo'lishi mumkin, qachonki Allohga itoat qilsa, itoatda bo'lsa. Mana bu yerda aytilmoqdaki, mana shu ibodatlarni inson bajarar ekan, u Allohni oldida taslim bo'lganini va atrofdagilarning oldida sabrli ekanligini ko'rsatadi. Insonni mana shunday
ibodat tarbiyalaydi demoqchilar. Inson ibodatda davom etar ekan, ado etar ekan, u o'sha ibodat insonni Allohga taslim qiladi va atrofdagilarga nisbatan sabrli qiladi. Sabr toqatlikka o'rgatadi. Ibodatni amalga oshirish insonning qalbini yumshatadi va uni kechiruvchan qiladi. Baholash qiyin darajada. Shu darajada insonni rahimli, mehribon qiladi. Demak, g'azab bir kishiga nisbatan hasad, bir kishiga nisbatan bir yoqimsiz bir his-tuyg'ular esa insonni mana shunday shu holatga keltiradi. Ya'ni insonni yomon fe'llarga olib boradi. Agar insonning o'zida mana shu bir narsaga nisbatan hasadi bo'lsa, bir narsaga nisbatan bir yoqtirmaslik bo'lsa, bu yoqtirmagan holat o'zi istamagan narsaga boraversa, o'zi yoqtirmagan narsani bajaraversa, insonni ham shunday bir yoqimsiz qilib qo'yadi degan ma'no. Lekin bu yerda buning teskarisi, ibodat esa o'sha aynan istagan holatda, Allohga bo'yin sungan holatda insonni qalbini yumshatib, mehribon qilib qo'yadi. Boshqalarga nisbatan, o'ziga nisbatan ham foyda bo'ladi. Mana shu narsani, mana shu nuqtada inson shu nuqtani anglasa, shuni fahm farosatiga yetsa, albatta bu ibodatni bajaradi. Va aynan shuni bilmaganlar, itoat qilmaganlar afsuski mana shu ibodatdan mahrumdirlar. Ularga rahmingiz keladi ibodatdan uzoqda bo'lganlarga. Alloh hidoyat bersin deymiz. Alloh hidoyat beruvchi. Bu mavzu ham uzunroq mavzu. Inshaalloh davomini shu joydan davom etamiz. Xato kamchiliklarimiz bo'lsa, kaminadan, yutuqlar bo'lsa, Allohning inoyatidan. Keyingi darsda g'oyibona ko'rishguncha xayr. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.